Azizlar, narxini eshitdilarmi? Narxi atiga 23 000 so'm. Sifati o'ta a'lo, qaynoqqina. Lekin bizda выбор lar juda ko'p. Mana расцветка. Mana расцветка. Narxlarini ham juda mana bunisi bor. 13 000 so'm. Atiga 13 000 so'm shunisi. Цвет i buni mana серый si bor. Dollar цвет bor. Xo'p, mana bunaqa цвет bor. Keyin elektr bor. Narxi 13 ming. Xo'p. Keyin 5 mingdan, 8 mingdan лосина lar bor. Qizchalarga keyin 19 mingdan ko'ylak lozimchalar bor, poplindan. Juda ham chiroyli. Keyin mana futbolka shortilarimiz bor, bularni ham Telegramga rasmlarni joyladik. Narxlari bo'lsa 13 ming so'mdan. 13 ming so'mdan har xillari bor bularni ham. Juda bizda выбор ko'p. Sifat tekstilni hamma viloyatdagi filiallarga mana rulon deysizlarmi, mana bunaqa balog'uvchilarni shlyapalарimi, hamma narsa. Mana bunaqa женский капюшонка li do'ppilar bormi, trusiklar bormi, пеньюар lar, mana bunaqa двойка lar, hamma narsasini topishlik mumkin. Pastel bormi? Lekin sifatni qaranglar, o'ta a'lo darajada. Xo'p. Narxi juda ham chiroyli narxda. Telegram kanalga o'tib, bemalol подписаться bo'lib olasizlar, chunki juda ham chiroyli yangiliklar faqat Telegram kanalga joylanyapti.